Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh ustoz. Inshaalloh Alloh bizlar bu dunyoda o'zining haq yo'lida bo'lishni va Allohga qaytganimizda haqda bo'lgan holda Robbimizga yo'liqishimizni nasib etsin. Amin. Aqidada shundayki, yaxshilik ham, yomonlik ham Allohdan. Musulmon bo'lish oson, mu'min bo'lishdan ko'ra. Musulmon inson taqdirining zarbasidan noto'g'ri harakatga qo'l urishi mumkin. Ammo mu'min inson bu ishni Allohdan deb bilib, bu ishni to'g'ri qabul etadi va Allohga isyon qilmaydi. Ustoz, sizga tilagim shuki, Robbim sizga dunyo hayotida ham, oxirat hayotida ham faqat yaxshiliklarini bersin. Ustoz, bizlarga shu jumladan menga ham berayotgan ilmingizdan va sarflayotgan vaqtingizga rozi bo'ling. Inshaalloh. Amin. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, champs. Welcome back to my channel. Kanalimga yana qaytadan xush kelibsiz. O'tgan galgi vlogimizda mana shu izoh qoldirilgan ekan va biroz ta'sirlandim. Aslida men aynan mana shu mavzuga olib kelayotgandim gapni. Mashalloh, sizlar bilan ayni bir to'lqinda ekanligimdan, meni tinglayotganingiz, kuzatayotganingiz, fikrlaringizni bo'lishayotganingizdan juda ham xursandman. O'sha vlogdan so'ng hatto yillar davomida 10-15 yillab gaplashmagan, ko'rishmagan insonlarim, meni umuman hayotda tanimaydigan insonlar ham, ya'ni yaqin uzoq ko'pchilik men bilan bog'landi. Ayniqsa Instagramda shaxsiyda bog'langanlar ko'p bo'ldi. Hammangizdan Alloh rozi bo'lsin. Va men nafaqat bu yerdagi video izohlarida, balki shaxsiyda ham ko'plab izohlar oldim sizdan va ba'zilar aynan shu holatda ekanligini aytdi. Ba'zilar esa kuchli bo'lishga motivatsiya berdi. Hammaga o'z minnatdorchiligimni aytmoqchiman. Bugun biz siz bilan ko'rib turganingizdek, Latviyaning Sigulda degan bir yeriga sayohat qilamiz. Bu yerda mana shu 1867-yilga tegishli bo'lgan Sigulda's Newcastle degan bir joyni aylanamiz va shu yerda men ko'plab eski bir his tuyg'ularim bilan to'qnashdim. Eng kattasi va eng ko'p uchratganim bu qo'rquv bo'ldi va shukr bo'ldi. Va o'z nuqtai nazarimni bo'lishdan oldin men sizga bir hikoyani o'qib bermoqchiman. Shayx Mutavalli Sharoviy hikoya qiladilar. San Fransiskoda ekanimda sharshnoslardan biri so'radi. Qur'oningizdagi hamma narsa sahih, to'g'rimi? Albatta ha, deb javob qildim. U yana so'radi. Qur'onda Alloh hargiz kofirlarga mu'minlar ustidan yo'l bermas degan oyat bo'la turib, nega mu'minlar ustidan kofirlarga yo'l berdi? Ya'ni ularni mu'minlardan g'olib qildi. Men javob qildim. Biz muslim musulmonlarmiz, mu'minlar emas. U va'da mu'minlar uchun. Yana so'radi. Mu'minlar bilan musulmonlar o'rtasida nima farq bor? Shayx Sharoviy shunday javob qildilar. Bugungi musulmonlar islomning hamma ibodatlari, namoz, zakot, roza va haj kabilarni ado etishadi. Ammo ular tom ma'noda qiyinchilikdalar. Ilmiy, iqtisodiy, ijtimoiy, harbiy jabhalarning hammasida tang ahvoldalar. Bu tanglik nedan? U ham haqiqatda bu tanglik nedan? Deya so'radi. Javob qildim. Buni Qur'on bizga shunday tushuntiradi. Chunki musulmonlar mu'minlik darajasiga ko'tarila olishmadi. Quyidagilar to'g'risida yaxshilab fikr yurgizing. Agar ular haqiqiy mu'min bo'lganlarida, Alloh albatta nusrat bergan. Chunki Alloh Rum surasining 47-oyatida mu'minlarga nusrat berish bizning zimmamizdagi haqdir dedi. Agar ular mu'min bo'lganlarida millat va xalqlar aro obro'-e'tibor va ustunlik qozolgan bo'lardi. Bu haqda Alloh Oli Imron surasining 13-oyatida bunday dedi. Bo'shashmanglar, xafa, mag'zun bo'lmanglar. Sizlar agar mu'min bo'lsangiz, ustunsizlar. Lekin ular musulmonlik bosqichida qolib ketishdi. Mu'minlik darajasigacha ko'tarila olmadilar. Alloh taolo aytadi: "Lekin ularning ko'plari mu'min bo'lmadilar.
Shuara surasi 8-chi oyat. Unday bo'lsa mu'minlar kimlar? Bunga javob ham Qur'oni Karimning o'zida. Ular tavba qiluvchilar, ibodat qiluvchilar, hamd aytuvchilar, roza tutuvchilar, ruku qiluvchilar, sajda qiluvchilar, yaxshilikka buyurib, yomonlikdan qaytaruvchilar, Allohning chegarasida turuvchilardir va mu'minlarga xush xabar bering. Tavba surasi 112-chi oyat. Mulohaza qilib ko'raylik. Alloh taolo nusrat, g'alaba, hukmronlik va taraqqiyot mavzularini mu'minlarga bog'ladi, musulmonlarga emas. Va hikoyamiz mana shu yerda o'z nihoyasiga yetadi. Ahli ilmlarning fikrlari Qur'oni Karim oyatlaridan kelib chiqadigan bo'lsak, guvohi bo'lganingizdek, mu'min bo'lish musulmon bo'lishchalik oson emas ekan. Va bu hayotda nafaqat mu'min, balki musulmon bo'la olish uchun ham o'zining nafsi, zaifliklari, kamchiliklari bilan kurashayotgan qanchadan qancha insonlar bor. Men ham musulmon bo'ldim, mu'min bo'ldim debman-ku, lekin ma'lum bir nuqtalarda hayot zarbalari kelganda yiqilib, holdan toyib, iymonim zaiflashib, ba'zi joylarda kuchsiz bo'libman. Avvalambor tavbalarim, duolarim va Alloh taolo bilan munosabatim o'rtasiga hech kimning aralashishga haqqi yo'q va buni ommaga ochiqlashga ham men majbur emasman va umuman olib chiqayotganim ham aslida xato bo'lishi mumkin. Lekin to'g'risini aytsam, hayotimning ma'lum nuqtalarida sizning ko'zingizga baxtsiz, kuchsiz, zaif ko'rinib qolishdan qo'rqmayman. Boshqalarga o'xshab, ijtimoiy tarmoqlarda yo'q narsalarni bor qilib ko'rsatish, o'zini baxtli qilib ko'rsatish men uchun emas. O'zingiz ham bilasiz. Hozirgi zamonda umra hajga borishdan maqsad Alloh bilan yuzlashish. O'tmishdagi bo'lgan barcha xatolardan, gunoh va ma'siyatlardan poklanib kelish emas, balki suratga tushib uni Instagram, Telegram va hokazo yerlarda istoriyaga qo'yish, qarindoshlarga maqtanish va albattaki qaytib kelganda qizil gilamlar solib, umra muborak, haj muborak kabi yig'inlarni, ya'ni pokazuhaliklarni ko'rsatish, foizga olib bo'lsa ham mashina olib, uy olib, o'zini boy qilib ko'rsatish. Juda g'alati bir zamonga kelib qoldik aslida. Va bu zamonda nafaqat mu'min, balki musulmon bo'lib qolishning o'zi oson emas. Balki shuning uchun ham men ijtimoiy tarmoqlarda faol bo'la olmayapman. Soxtaliklar bilan insonlar ko'zini shamg'alat qilishga tasavvurlarim, fantaziyam, aqlim yetmayapti. Avvalgi videomda ham aytganimdek, oxirgi paytlarda yolg'iz qolishni xush ko'radigan bo'lib qolganman. Yolg'iz deganda Alloh bilan qolishni xush ko'radigan bo'lib qolganman. Va fikr qilishga juda ham ko'p imkoniyat bo'lyapti. Aslida ko'p o'ylash ham yaxshi emas. Lekin o'tmishimga nazar solib, ba'zi qilgan xato kamchiliklarimdan dars chiqarishga harakat qilyapman. Qo'rquvlarimdan qutulishga harakat qilyapman. Mana bu zinalarni ko'rib, to'g'risini aytsam, men o'sha zolimlar uyidagi zinalardan chiqayotgandek bo'ldim. To'g'risi, qo'rquvlarim yana qaytadan qaytdi, chunki ularda ham xuddi shunaqa zinalar bor edi. Va bilasizmi, xohishoning xohishonmang, bolalikdan menda shunday bo'ladiki, men bir tush ko'raman, yo qayta-qayta ayni bir-biriga juda o'xshash tushlarni ko'raman va yillar o'tib o'sha tushlar haqiqatga aylanadi qaysidir bir shaklda. 100%-ga 100% bir xil bo'lmasligi mumkin, lekin juda o'xshash bo'ladi. Va men bolalikdan mana shunaqa zinalardan ko'p tushib chiqardim tushlarimda va yiqilishdan, tushib ketishdan juda ham qo'rqardim.
Va bilasizmi, o'sha zonimlar uyiga borganimda 24 kun mana shunaqa qo'rqinchli zinalardan chiqib tushishga majbur bo'ldim. Balki shu qo'rquvdandir, balki u yerdagi muhitdandir, oyoq-qo'llarim ishlamay qoldi. Balki ba'zilarning qilgan sehr jodusidandir. Alloh olam. Uni vaqt soati kelganda bilamiz. Men aslida bu bo'lgan, ya'ni hayotimdagi bo'lgan voqealar bilan o'zimni jabrdiyda qilib ko'rsatish maqsadida emasman. Balki menga o'xshagan holatda yashayotgan, ya'ni yillardan buyon yashayotgan qizlar, ayollar borligini, qandaydir zolimliklarga chidayotganlar ko'pligini bilaman. Va o'tgan videodan so'ng men bilan aloqaga chiqqaningizdan so'ng men bunga yana bir bor amin bo'ldim. Biz o'zbeklarda dindan ko'ra rasm-rusum, urf-odat, qadriyatlar oldingi fonga chiqib qolgan. Agar siz bir imom oldiga, domla oldiga qozilik qilishini so'rab boradigan bo'lsangiz, ular birinchi navbatda o'zbekchilikni oldinga qo'yishadi, islomni emas. Masalaning asl mavzusini o'rganish, haqiqatlarni tagiga yetish emas, balki rolini yaxshi o'ynayotgan eng yaxshi aktrisaning va hayotdagi lavozimi kattaroq bo'lgan insonning tarafida bo'lishadi. Eng asosiysi o'sha parokanda bo'lib bo'lgan nikohni saqlab qolish. U yerda mazluma qanday hayotni kechiryapti? Boshidan nimalarni o'tkazyapti? Bu zolimlar har kuni uni ustidan qanday qilib kulishyapti? Unga zolimliklarini o'tkazishyapti. Bu qiziq emas. Asosiysi, u imom hissasiga bir yana plus. Yana bir qo'shtirnoq ichidagi saqlab qolingan oila. Va insonlarda ham xuddi shunday. Ya'ni ahli ilm shunday bo'lib turgandan keyin oddiy xalq haqida nima ham derdingiz? Lekin mana shunday zulmda, mana shunday zolimalar qurshovida qolgan zaifa, himoyasiz qizlarga gapim shuki, qo'rqmang. Siz bu hayotga o'z Robbingizni rozi qilgani kelgansiz. O'z energiyangizni to'g'ri yo'nalishga yo'naltiring. Siz Xoliqni rozi qilgani kelgansiz. Siz butun umr zolimlarga chidashga, ularni rozi qilishga majbur emassiz. Men 24 kun mobaynida juda harakat qildim. To'g'risi, lekin baribir u zolimlarga o'zimni suydira olmadim. Balki o'sha munofiq Dayusning yolg'onlariga aldanib, hayotimni noto'g'ri yo'lga, noto'g'ri tomonga olib kelib qo'yganimni tushunib yetdim. Va bilasizmi, olma tagiga olma tushadi degan gapga guvoh bo'ldim. O'zini xudo deb farzandlariga zolimlik qilayotgan onaning farzandlari xuddi shunaqa bo'lar ekan. Va qizlar, agar siz ham adashib narsistlarga turmushga chiqib qo'ygan bo'lsangiz, ulardan qoching. Ular ham xuddi onasiga o'xshagan bo'ladi. O'sha onasidan ko'rgan zulmiga javob qaytara olmaganini, alamini sizdan oladi. U ham o'zini xudo deb bilib, sizga o'z zulmini o'tkazadi. Siz unday insonlarni rozi qilishga majbur emassiz. Ha, inshaalloh siz ham turmush o'rtog'ingizni, umr yo'ldoshingizni rozi qilib, 5 vaqt namozingizni ado qilib, bu hayotdan soliha bo'lib yashab o'tib, Allohimning jannatimning xohlagan eshiklaridan kir degan gaplarini inshaalloh siz ham eshitasiz. Lekin siz bu hayotga Robbingizni rozi qilgani, avvalambor Robbingizni rozi qilgani kelgansiz. Shuning uchun siz bunday zolimlardan qochishingiz to'g'ri bo'ladi. Va albatta siz qolishni tanlashingiz ham mumkin. Chunki tanlov o'zingizniki. Lekin azizam, siz amin bo'lingki, sizning psixologik holatingiz, asablaringiz mustahkam, iymoningiz but va
irodangiz bardoshlidir. Chunki oxir oqibatda vaqti kelib siz ham kelin olganingizda mana shu zolima Allohdan zarracha ham qo'rqmaydigan munofiq dayuslarga o'xshab yillar davomida ulardan olgan ko'rib kechirgan zulm va istamlarning alamini o'sha yoshgina bechora bir mazlumidan chiqarmaysiz. Aslida bu yillar davomida O'zbekistonda nafaqat O'zbekistonda balki mana shu O'rta Osiyo xalqlari orasida bir aylanaga aylanib qolgan qaynona xohlaganicha zulm qiladi, bechora kelin esa bunga chidab yashaydi. Vaqti kelganda esa u mana shu zulmlar alamini o'zining kelinidan chiqaradi. Va agarda siz mana shunday bo'lmaslikka amin bo'lsangiz, qoling va chidang. Men esa ketdim. Joy namoz ustidagi, sajdadagi duo faryodlarim, ko'z yoshlarim terapiyasi bu og'riqni yenga olmadi shekilli, ya'ni mo'minlik darajasiga yeta olmaganim sababli zaif tushdim. Guvoh bo'ldingiz. Lekin tezda alhamdulillah o'zimni qo'lga oldim. Kuchli bo'lishga so'z berdim va Allohdan zarracha ham qo'rqmaydigan zolimani, o'ziga o'xshagan baxtsiz va tarbiyasiz qizlarini, xizmatkorini, qo'shnisini, qaynopalarini va munofiq dayus o'g'lini ham kechirdim, qo'yib yubordim. Va anglab yetdimki, u insonlar yomonlikni, zulmni menga emas, balki o'zlariga qilishibdi. Chunki Allohdan qo'rqmagan insongina Alloh qaytargan narsalarni qiladi. Hatto payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bir oilani buzganlar meni ummatim nas deganlar. Bu zolimlarga esa buning ahamiyati yo'q edi. Va musichaning ham uyini buzish mumkin emas bo'lgan joyda ular yangigina qurilgan oilani tugatishdi. Qo'rqoq, munofiq esa yolg'onlarini tushuntirib, onasi etagi orqasiga bekinishdan boshqa narsa yo'q. Va bilasizmi, bir kuni haqlar o'rtaga qo'yilganda mening toplangan haqlarim himoya qilinishini bilaman. Lekin agar mana shu hisob-kitoblar meni jannatga kirishimni kechiktiradigan bo'lsa, men hammasidan roziman. To'g'ri, kechirdim deyish boshqa va kechirish boshqa. Lekin agar meni jannatga kirishdan ushlab turadigan shular bo'lsa, men kechirdim va ularni boshqa yovuz turqini ko'rishni hech qachon xohlamasdim. Bu dunyoda bandaga qancha yaxshilik berilish imkoniyati bo'lsa, qancha boylik berilish imkoniyati bo'lsa, mana shularniki bo'lsin. Lekin boshqa hech qachon ular meni qarshimga chiqmasin. Va berilgan sinovlar uchun, darslar uchun ularga katta rahmat. Allohimga esa cheksiz, bitmas, tuganmas hamdlar bo'lsin. Men qilgan xatolarimni kechirib, Allohim 24 kun deganda meni shu zolimlardan qutqarib oldi. Avvalgi bergan menga ishoralariga e'tibor bermagan bo'lsam ham, Allohim mana shu zolimlar meni o'ldirib qo'ymasidan, o'zining zulmiyu sehr jodulari bilan, fitnayu makrlari bilan hayotimni o'zlarinikiga o'xshatmoqchi bo'lishganda, Allohimning menga rahmi kelib, meni ulardan qutqarib qoldi. Va bu uchun Allohimga cheksiz, bitmas, tuganmas hamdlar bo'lsin. Chempionlarim, kimki, qachonki sizga qanday zulm qilishidan qat'iy nazar kechib yuboring. Unutib yuboring. Avvaliga bu juda qiyin bo'ladi. Balki siz ham menga o'xshab tinmay bu haqda gapirasiz. Lekin qo'yib borishga harakat qiling va barchasini qo'yib yuborganingizda yara asta-sekinlik bilan bitishni boshlaydi. Qo'rqmang, qo'rqmang, toptalgan haqlaringiz,
Berilmagan haqlaringiz baribir sizni topadi. Haq kuni bor-ku. O'sha kun baribir keladi-ku. Allohim hatto bir kofirning haqqini boshqa birida qoldirmaganidek sizning haqlaringizni ham undaylarda qoldirib qo'ymaydi. Shu sababli hammasini Allohga havola qiling. Duoingiz Hasbunallohu va ni'mal vakil, ni'mal mavla va ni'man nasir bo'lsin. O'zingizni ehtiyot qiling. Keyingi videolarda didorlashguncha sizlarni hammangizni yaxshi ko'raman. Ma'assalom.